Assalomu alaykum, Asl Baby obunachilari. Bizda yangiliklarimiz juda ham ko'p. Yuklarimiz bor. Yangiliklarimiz, yangi uzunlarga o'tdik. Yeng kaltalarda oxirgi partiyalari Dior mayka shortilarimiz bor. Dior futbolka shortilarimiz, katta razmerlarimiz bor, Never Blacklarimiz bor. Qizlarimizga juda ham chiroyli bo'lgan Mikki modellarimiz, bolalarimizga 6-7 yoshga bo'lgan bular. Павок modellarimiz bor. Mana bunday Smile, Happy, BMW, Burberry, Malitka modellarimiz bor. Juda ham chiroyli. Shortilarimiz ham bor, sotuvda hammasi. Mana bunday chiroyli bo'lgan 4, 6, 8 yoshga yengi uzun yuqqa bo'lgan pijamalarimiz bor. Rasvetkalari bor, har xil gullilari bor. Mana shortilarimiz ham assortimentga juda ham to'la. Yangi uzunlarni sezoni boshlandi deganlarga mana yangi uzunlarimiz sotuvga tayyor turibdi. To'qimalarimizni ham boshlab oldik. Pancholarimiz katta kichik. Yangi uzunlarimiz velvetlardan yangi chiqdi. Hozir tushirib, endi taklaymiz bularni. Juda ham chiroyli to'qimalarimiz, kambizonlarimiz ham tikuvga kiryapti. Qancha bo'lsa aytaverasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Bu yoqda kuyov bola vishilkalarimiz bor. Juda ham chiroyli bo'lgan. Bu yoqda qizlarga vishilkalarimiz. Bu tomonda velvetlarimiz. Mana velvetlarimiz. Bu tomonda muslimlarimiz. Yengi uzun, yeng kalta, yoqali hammasidan bor. Hammasi troyka bo'ladi bularni. Mana bunday chiroyli to'rttalik новорожденный vishilkalarimiz bor. Shapkasi, futbolkasi, mana ustlaridagi xalatchalari bor, ichida futbolkalari bor. Qancha bo'lsa aytaverasizlar, yetkazib beramiz. Mana bunday chiroyli bo'lgan poliesterdan troykalarimiz bor. Rasvetkalari bor hammasini chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana bunday chiroyli bo'lgan 26 mingdan turk hibilarimiz bor. Ishtonli model bo'ladi bularimiz. Juda ham chiroyli va sifatli tikilgan. Assortimentlarimiz juda ham ko'p. Shu issiq kunlarda klientlarimiz isib charchab qolmasin deb chiroyli suvlarni qo'yib qo'yganmiz. Albatta klientlar uchun kelaverasizlar. Juda ham har xil modellarimiz ko'p. Malitkalarimiz rasvetkasini qaranglar, juda ham chiroyli bo'lgan bolajonlarimizga 2 yoshga narxi 11 ming so'm. Pijamalarimizni yengi uzun ishtonlisi mana rasvetkalari bolajonlarimiz juda sevib kiyadigan. Juda ham modellarimiz ko'p. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek bozori. Kelaverasizlar. Narxlarni nimaga aytmading siz? Pastga nomerimizni yozib qo'yamiz. Narxlar albatta lichkada bo'ladi yoki telefonda gaplashamiz. Chiroyli qilib beramiz. Asl Baby va Bebek Baby. Kelaverasizlar. Sizlar uchun aloqadamiz.